Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari, gipsoblok ishqibozlari. Men Shuhrat Ergashev, gipsoblok bilan shug'ullanaman hamda daromad qilaman. Mana gipsobloklarimiz sotuvga tayyor. Mana bu tomonlarda, mana bu tomonlarda hozirgi holatda 15 mingta qurug'imiz tayyor. Quruqligi, sifati juda ham oliy. Ko'pchilik ajablansa kerak, ko'p savollar bo'lyapti. Aka, buni nimaga ishlatadi deyishadi. Bu chesma poyezdniki bu. Eng oxirgi qatoriga urib turib, ichiga beton quyiladi. Mana bu hamma yo'g'i, mana bu ham gipsoblok bilan razmeri bilan bir xil. Turishi urgandan keyin bir xil turadi. Mana shu лотовая chesma poyezdi eng so'nggi qatoriga uriladi. Bu ham 60 ga 30 20 bo'ladi. Yana bitta сердечный burchaklarimiz bor. Mana burchaklardagi armatura chiqqan joyga buni urib, ichiga betonni quyib chiqib ketaveradi mana. Ichki bo'ladi. Hech qachon ko'rinmaydi. Buni опалубка qotirilmaydi. 7 qator, 6 qator urganda bitta to'ldirib oladi beton bilan, keyin yana qolgan chesma poyezd bilan to'ldirib chiqib ketaveradi bemalol. Hozirgi kun holatda mana Toshkentga 16 mingta заказ oldik, 10 mingtasini jo'natdi, yana 6 mingta qoldi, yana заказ olishni boshlaganmiz. Quruqligi juda ham oliy, sifati, qattiqligi. Agarda kimgadir shunaqa gipsoblok kerak bo'lsa, ekranim ostidagi telefon raqamlarga telefon qilishlaring mumkin hamda bitta like, подписка sini bosib qo'yishni unutmanglar. Hamisha sizlar bilan biz, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.